Shu 200 ming so'm pulni sizga berib yuboramiz. Faqatgina shu videomizga bittadan hoziroq layk bosib, kommentariyaga o'tib, omad so'zini yozib, do'konimizdan 25-iyungacha xohlasalang 9 ot kuchli benzinli, xohlasalang 15 ot kuchli benzinli motoblogimizni kelib do'konimizdan xarid qilasizlar. Narxlarini eng arzon narxlarda kelishtirib hisoblab, undan tashqari akalar, sizlar uchun 200 ming so'mdan pul mukofotlari yoki shurpayor набор larni bonus sifatida qo'shib beramiz. Videoni oxirigacha ko'radigan bo'lsanglar, ko'rib turgan motobloglarning to'liq обзор larini qilib beramiz. 9 ot kuchli motoblogimiz ham 15 ot kuchli motoblogimizga hajmi birga bir tushib ketadi, ya'ni diametr kattaligi unaqa разница qilmaydi. Birinchi o'rinda 9 ot kuchli motoblogimizni tanishtirishni boshlaymiz. Xo'p, ko'rib turgan motobloglaring Baykal brendidan 9 ot kuchli benzinli hisoblanadi. Bu motoblogimiz universal. Xohlasanglar haydovga, xohlasanglar o'rimga, xohlasanglar suv chiqaradigan nasos qilib ham ishlatsanglar ham bo'laveradi. Xo'p, motor qismlari ko'rishlar mumkin. 177 blok, 9 ot kuchli motorlar bilan jihozlangan. Soatiga 800 grammdan 1 litrgacha benzin расход qilib berish uchun mo'ljallangan, akalar. Xo'p, bundan tashqari воздух qismlari масляный, bunga avtol quyib bergan bo'lsanglar, tashqaridan kirgancha shu yerda qolishini hisobiga sizlarga anchagina uzoq xizmat qilib beradi. Xo'p, ma'lumotlarni bemalol o'qib olishlaring mumkin. Оборот lari, mahsulot 2026-yilning mahsuloti. Ko'p 9 ot kuchli motobloklarimiz roli kalta bo'ladi. Bularimiz roli uzun, жатка ga ham установка qilish uchun universal qilib hisoblangan. Orqa qishloq xo'jaliklari reduktorlari 15 ot kuchli motoblogimiz reduktori bilan birga bir ko'rishlik mumkin. Kattaligi ham unaqa разница qilmaydi. Balon 512, скор oldiga ikkita, orqaga bitta скор lar bilan jihozlangan hamda karbyurator qismlari ham original японский karbyuratorlardan bo'ladi, akalar. Frezalari ham ajraladigan, bo'linadigan to'rt qatorli original frezalar bilan jihozlangan hisoblanadi, akalar. Narx navosiga keladigan bo'lsa, kimga narx qiziq bo'ladigan bo'lsa, 5 million so'mdan 1 yil garantiyalari bilan qilib beramiz, akalar. Original modelimiz. Endi Texa brendidan 15 ot kuchli motoblogimiz ko'rishlik mumkin. Blogi 190 blok. Xo'p, balon 612 размер i. Bundan tashqari mana воздух qismlari oddiy воздух emas, katta воздух bularimizniki. Воздух qancha katta bo'lsa, akalar, tashqaridan kirgancha shu yerda qolishini hisobiga sizlarga anchagina uzoq xizmat qilib beradi. Ma'lumotlarni o'qib olishlik mumkin. Bu motoblogimizda ham rollari uzun qilib ishlangan, ko'rishlik mumkin. Rollari juda ham uzun. Balon размер i 612. Xo'p, blogi 190, reduktori original чугун li reduktordan. Xo'p, ko'rishlar mumkin mana balon размер lari. Bunda ham komplektda frezalari bor. Bunda ham oldiga ikkita, orqaga bitta скор lari komplekt bo'ladi, akalar. Rollari pastga, tepaga, yonboshga регулировка bo'ladi. Ikkoviga ham жатка tushadi. Narxi kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, 5 million 800 ming so'mdan 1 yil garantiyasi bilan qilib beramiz, akalar. Shunaqangi motoblok axtarib yurgan tanishlarga jo'natib qo'ysangiz, topish anchagina oson bo'ladi, akalar. Manzilimiz Marg'ilonda, hokimiyat ro'parasida, bemalol telefon qilib bog'lanib, оптом narxlarda xarid qilishlar mumkin.